Hammaga assalomu alaykum, hammaga xayrli kun tilagan holda O'zbekistondagi video roligimizni boshladik. Bismillah deb. Xudo xolasa Toshkent Sergelidamiz. Talablarga binoan YouTube'ga ham video olishga qaror qildim. O'zim ham juda sog'inib ketdim. Xolasa skvatdan chiqib ketyapmiz. Bugun kunlarimizdan yakshanba. Soat millari 13:48, 10 kam 2 bo'ldi. Like bilan, kommentlar bilan har doimgidek kuzatishda davom eting. Xudo xolasa videomiz qiziqarli va sarguzashtga boy bo'ladi degan umiddaman. Zeriktirib qo'ymayman degan umidda videoni boshlaymiz endi. Xudo xolasa bismillah. Mashinam bir yaxtagina bo'libdi. Anchadan beri yurmadi mashincha ham. Oh! Bismillahirrahmanirrahim. Ozgina bo'lsa ham basharachasi normalni bo'ldi endi. Sarvar bo'pti. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Mashina yo'q. Mashinamiz haqida ma'lumot bersak, O'zbekistonda zo'rda hamma boshqacha qaraydi kamera bo'lsa. Xullas, mashinamiz haqida ma'lumot. Ovozim yaxshi boryapti degan umiddaman. Kabina 2002 Mantiga, Pritsep 99 Sampo. Mexanika 8 talik. Xudo xolasa Qozog'iston Chimkentga ketyapmiz. Chimkentdan shakar olib qaytishimiz kerak. Pustoy, yukimiz yo'q. Ma'lumotlardan. S. Najmiddinov, ya'ni Mayskidan chiqib ketamiz, Mayski chegaradan. Asta chiqamiz. Hech kimga xalaqit qilmasdan. Bu metro. Yur. Yerdan razvorit qilishimiz kerak. Sen nima bo'layding? Sen uramisan nima bo'la? Mana bivoydan qaraydi. 46 kilometr naridan burilib kelgan. Betonga tugagandan burilib o'tsa bo'laydi. Avtobusga xalaqit qilmasak. Kayfiyat chotga, xudo xolasa. Xudoga shukr. O'rta palasaga bekor o'tdim. Mana shu o'zimiz palasa yaxshi edi. Mashinamiz gazda emas, salarkada.
Palasaga o't olamiz. Voy. Bu nimada so'rayotgan bo'lsalaringiz, bu xolodilnik. Agar kim shu yerlarda taniyotgan bo'lsa, bitta like bosib izoh qoldirib keting. Qayerda yuribman? Sergeli to'g'ri? Qaysi metro? Qaysi tomonlar? Uyim ham shu atrofda. Yangi masjid qurilyapti. 60 ga radar turibdi. Masjid ham lekin dahshat masjid qurilyapti-da. Qarasa masjidjan. Mechet deb bugun mashina kam. Bizga qarab yuramiz baribir. Baribir Toshkentda O'zbekistonda hayda ekanlar ham bor. Mayskiga ham 8 kilometr, oshib borsa 10 kilometr yo'limiz qoldi. Sizlarga tekin reklamada, xullas menga reklama qilmagan Mayski somsa borda. Chap tomondan qolgan bo'lsa hozir olamiz. Kursdaman hozir. Somsasi qandayligini, lekin afshi shirin, dahshatda. Ta'mlari ham halolgina. Pokizagina qilib pishiradi. Xudo xolasa namozxon bolalar tavsiya qilaman shundan olishda. Agar shu yerdan o'tsalaringiz, kim meni Shopir akalar kuzatayotgan bo'lsa, Mayskiga yaqinlashib qoldik. Somsalarni oldik. Xudo xolasa hozir bor kursdaman degan edim. Hamma joy yam-yashil. Qaranglar, shu yil Xudo berdi. Bahorda mollarga ham, qo'ylarga ham. Men Yevropada mol qo'ylar o'ylab yurardim. Hozir shaharda yashasam ham baribir mol qo'yga odam qiziqadi-da baribir. Yeyishiga, shu boqishga uni motlar yuribdi. Yo'larda ham motlar. Mana shu atrofda tuya suti va kakras, mana tuyalar. Mana tuyalar, kakras. Mana shu yerda tuya suti bor. Yozib ham qo'yibdim mana bu yerda. Har safar olaman deyman o'zimga. Esnashib ketadi. Havo qaranglar, bulutlar, mana chiroyli atmosfera. Ko'ryapsizmi sizlarga? Shu yil Xudo xolasa yomg'irdan ham, o'to'landan ham Xudo berdi. Shu yerga kelguncha olmadim, sababi yo'llar ozgina neto'roq. Endi esdalikka qolish uchun olaman, o'zi asosan videolarda sizlar uchun, Xudo xolasa o'zim uchun. Yomon joylar tushib qolmasin dedimda. Keyin videoning boshida eshitgan bo'lsangiz, kayfiyatim zo'r dedim. Hozir ham kayfiyatim yomon emas. Bizda O'zbekistonda picha shofirlar, haydovchilar qonun qoidalarga birmuncha e'tibor bermay haydaydi. Polislar kuni kecha Mayski chegarasiga o'tishga ochilib juda katta bo'lib ketgan. Mana shu yerdan boshlangan ochilib, haydovchilar tilida kaleka deydi. Kaleka mana shu yerlardan boshlangan. Juda uzoqda bu yerdan, juda. Sababi mana shu yerda o'zidan ham salkam bir 5-6 kilometr bor-da. Agar 6 kilometrlarda aniqroq adashmasam. Qarang qancha uzoq, hali yana bir 4-5 kilometr bor nariyog'i. Qozog'iston chegara ishlamay qolgan ekan.
Shu sabab mashinalar ko'payib ketgan. Xudoyimga shukr, bugun yakshanba. Hozir ko'p mashinalar o'tib ketibdi. Tanishlarim oldindan, xudo xolasa ular ruxsat bersa, akalarimiz bor. Xudo xolasa birma-bir tanishtiraman. Xudo xolasa Kalekaga ham yetib keldik. Ba'zi daraxtlardan shuna o'tganimizda o'z boshlanadi. Salkam chatdagi firmadan ekanda. Mana shu yerda определить qilishi firmada. Mol firmami, nimadir firma bor shu yerda. Xudoyimga shukr. Kalekani sizlarga ko'rsatsam, mana shunday asta ko'rinyaptimi? Yurib ketaveradi. Men soat 10 takam 3 ta kelgan bo'lsam, yo'q, 10 takam 4 ta keldim. Xo'sh, 3 soat deganda 2,5 kilometrdan qo'shilgan bo'lsam, salkam hozir 1,5 kilometr qoldi-da. Somsani olgan sababi ham mana shunday mashinalarda sotib keladi ovqat. Bulardan uncha olgim kelmaydi. Shu uchun toza tabarrukini qilib, bularnikini yomon demoqchi emasman, tavba qildim, astag'firullah. Baribir o'sha joyda somsalar yaxshi-da. Somsani ko'rsatmoqchi edim, esimdan tushib ketdi. Bir ikkita qolgan, xudo xolasa ko'rsataman. Bular Qozog'istondan chiqib kelyapti, Qozog'iston mashinalari. Xudo xolasa shom bo'ldi, quyosh botdi, 9:30 bo'ldi bizda. 1,5 kilometr qoldi salkam chegaraga. Turgan joyimizdan. Men hayron qolganim, qanday hammasi ref bo'lib qolgan bular. Qarang, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta mashina bitta joyda ref, hammasi xolajanlik. Mana shu oldinda ikkitasi Yevropaga ketyapti ekan, bittasi Volvo, bittasi MAN 206. Bittasi Gollandiyaga, bittasi Germaniyaga ketyapti ekan. Oldindagi Volvoni nima olib ketgan bilmadim, bunisi mosh olib ketyapti ekan Gollandiyaga. Yevropada yurib hech bir topolmadim men moshlarda. Biroq asta zavod qilib yurib qo'ygan. Yaxshi ko'rinyaptimi yo'qmi bilmadim. Maskeni nakopитель, ya'ni stenkasiga kirib oldik. Soat millari 23:44. 15 takam 12 bo'ldi kechqurun. Endi bu yerdan bilmasam 2 soatda chiqib ketamizmi? Balki 3 soatdadir. Xullas ertalabgacha borib yuklab yukimizni seshanba kuni qaytamiz. Hozir dushanbaga o'tadi 12dan keyin. Короче, stenkasidan ham soat menlarni necha bo'ldi? 2da chiqib ketyapman. Yurmayman, o'rtalab bo'yam. O'rtaga qo'yib oldilar. Yo'lda olib ketdim xullas. Bu O'zbekistonga chiqib ketgan joy. Bu Qozog'istonga kirib ketamiz hozir. Chegaraga qo'yamiz. Короче, Qozog'istonga chiqib oldik mana. İlk qadamlarimiz bismillah deb. Bular O'zbekistonga kiryapti, Qozog'iston chegarasidan. Soat millari necha bo'ldi? O 20 takam 4 bo'libdi ertalab. Mana shu yerdan dollarlarda maydalab tanga qilishimiz kerak, короче. Astagina shu yerga joylashib olamizda. Maqsaddan qilib ketamiz. Maqsadi kim tanisa, maqsadi joyi ber. Do'stlar, xudo xolasa mana $900 parcha-parcha qo'yardik. 416 000 tanga bo'ldi. Buni hozir borib buni ham yo'q qilamiz. Salarga olamiz, xudo xolasa. 1 tonna salkam
Mashina yo'qmi? Yo, bismillahirrohmanirrohim. Narigi tomondan O'zbekistonga o'tuvchilar kirib keladi. Mana bu yoq ketdik bu yoqqa endi. Almata, Rossiya qayga bo'lsa mana shu tomonga ketalar, xudo xolasa. Bismillah aytib chiqib oldik. Zapravkaga borganimizcha yetadi inshaalloh. Sarkamiz. Oldin mana bu yerdan kirilardi. Ko'rinyaptimi o'zi yo'qmi bilmayman. Biz yo'lga chiqdik. Soat millari 10 takam 4 bo'ldi ertalab. Yes. Muratan, tinchmisiz? So'rada, tinchmisiz? Bizga nech pul bo'lyapti? 12. Darrov ko'taraverasiz. 12 bo'ladi. Azzaga nech pul berdingiz? Azzaga 12 polni 12 olib ketdim. Ha. Menga arzonroq bering. Yo, qo'lingiz dallollarga o'xshab shuni ushlab qattiq. Sizlarda ham shunaqa bormi? Bormi? Bizda O'zbekistonda dallollar shunaqa qiladi. Barakat olish uchun olaverib qo'lini siltaverib, oxir azob yegandan bor edi deb barakam tars etib o'zadi. 12 dan olasiz. 10 dan qilib beravering. 10 dan. Mana o'sib boradi. Unda Pachka pul berib ketaman, mana pachka. Naysa shu. Nalichi? 12. Cha. Umram bermaysizmi? Hoji akaga boryapman. O'zingiz boshliqqa qo'ysangizchi. Darrov. Azaka biror nima deb ketdimi? Arzon bering. 12 dan olib ketdim. Axtarishga borib. O'zimiz so'raysiz uni. Bo'ldi. Quyayk. Polni og'zigacha. USB anoda hozir shartnoma qildik-ku, kichkinagina bolacha. Hazbek va Habibni oldida yuradi. Biznes dedi-ku. 770 ta ketdi bunga. Ko'p ketmadi. Mazza qilyapti-ku. Chiqaymi tepaga? Yo, bismillah. Avtonomkani ham pachakchasini to'ldirib olishimiz kerak. Bering qani, hamma joy salarka bo'ladi hozir ekan. Bo'ldi. Bismillah. Katta bakka pusta holatiga 770 ta ketdi. Kirishga tushib ketdi. Buni shunday kiygan paytim joniga tegib ketaman-da. Nechta bo'ldi? 800 bitta bo'lib qoldi. 802 ta shu qo'yib kechiramiz. Ha, kirishga qani? Umuman pastga tushib ketdimi? Ha, berib yuboring shuni. Tap qo'yasiz. Shuni ham o'z siz bergan bo'lsangiz. Arasida kirib ketgan u. Ha. Tap qo'yasiz. Kelmagan ishga kirib ketadi. Ha, qayergacha bo'ldi bu? Ko'rinyaptimi sizga? Ha? Fanaringiz bormi? Fanar bering qani? 800 770 ta bo'lsa, mana. Bo'ladi, normalni, xudo xolasa. Avtonom bosasizmi? Ha? Avtonom bosasizmi? Yo'q. Men uncha issiqni yoqtirmayman. Bu faqat salarkaga. Hozir ham 16-17 normalni pakoda. Sakkiz ikkita. Yog'i nechta bo'ldi? 282 ta. 138 bo'ldi.
282 ga qo'shamiz 802 litr bo'ldi. 1 tonna 84 bo'libdi. Ko'paytiramiz, necha ko'paytirdik? Baribir 12 ko'paytiramiz. Yo'q. 338.208 so'm. Shuni anaqa. O'ttiz. Meni telefonim tonimayapti. 8000 mi? O'tgan safargidek ko'p berib olmayapsiz meni? 208 so'mga rozi bo'lasizmi? Olib berdim deysiz. Ha, olib berganimni aytyapsiz. Endi hisoblamay tiqib qo'yapman-ku meni. Endi o'zingizdan ko'ring deb. Katta rahmat, charchamang. Xo'p, mayli, yaxshi dam oling. Yes. Soat millarimiz 4:36. 1 tonna 84 litr quydik inshaalloh. Endi g'am tashvish yemay borib kelamiz. Xudo xolasa o'zi bomda ham kirib bo'ldi. Shundan keyin to'xtab o'qib olamiz. Pulingni qaytarib endi bermayman deb hazillashganim sababi bir kuni zapravka qilib ketganman. Salkam 7,5 ming 7000 tanga 150 mingcha bo'lib qoladi-da. Salkamiz o'zi 150 mingdan ham osha ekan. 150 ming tanga o'zbek so'mida 150 ming bo'ladi-da. 7,5 ming tanga. Shu 150 ming so'mga adashib o'zbek so'miga berib yubordi-da. 7,5 ming tanga adashib menga zdach berib yuborgan. Shuni hozir yana hazırlashib, qara har safar eslatib qo'ya, har safar cheris aniq to'g'ri berdingmi yo'qmi yo'qmi deb shundan yaxshi bo'lib ketdim. Bechora arzon beradi ko'pchilikdan. Shu safar endi men mana qo'yarmadim. Kattalar urushyapti dedi. Bechora shundan yaxshi tanish bo'lib qarzga ham berib yuboradi. 1 tonnalar bo'lmasa uncha-munchasiga emas, qarz berib yuborish. Qaytarib olib berasan-ku baribir deydi bechora. O'shanda men olib berganimda 7,5 ming tanga adashib berib yuboribsan desam, kelib olib berganimda shokda yo'q, ishonmayapti. Bo'lishi mumkin emas deyapti. U adashganimga bo'lishi mumkin emas demayapti. Olib berganimga u hayratda-da, hozir ham shunday odamlar bormi deb. Birovda haqqi yomon. Yomon emas, juda yomon. Birovda haqqidan qo'rqingizlar. Xo'sh, bizlar yo'lga chiqdik, xudo xolasa. Endi bundan buyog'i endi baribir uncha yaxshi ko'rinmaydi. Yo'llari va shu zo'r, xudo xolasa qaytishda yo'llarini polni obzor qilib, chotki qilib olib kelaman. Hamma joyini ko'rsatib, xudo xolasa yaxshi joylarini. Hozircha hammaga xayrli kun, tun, nima deymiz endi, qaysi payt ko'rayotgan bo'lsangiz, yozib keting kommentga. Men hozir borib bitta qilayotgan ishimiz bomdodni o'qib, agar xudo xolasa musbat qilsak dam olamiz inshaalloh. Bugun dushanba kunlarimizdan ertaga dokument topib qaytamiz yana bu yo'ldan. Bir 70 salkam 100 kilometrlar
bor manzilimizgacha. Xudo xolasa kunduz kuni gaplashamiz. Chimkentga ketish yo'lidagi yana перевалчасы tushib bo'ldi salbiy. Saat mellari soat necha bo'ldi? 5:17 ekan. Hamma joy ham yashil. Shu yil Xudo berdi. Langardi yo'li deyiladi mana shu yerlar. Quyosh charaqlab chiqib ketdi. Havo harorati 15 gradus. Chiroyli manzara. Xudo xolasa manzilimizga ham yetib keldik. Rovna 6 bo'ldi soatimiz. Bu yerda короче hamma joyda sklat qilib bo'lib olgan. SSR vaqtida bir Chimkentda kim yosh kattalar ko'rayotgan bo'lsa, shina zavod bo'lgan ekan. Butun SSR ga tarqagan ekan. Yengil mashindan tortib katta mashin, Belaz, Caterpillar hammasiga menimcha. Hozir Xudo xolasa kirib yoki yuklaymiz birdan uxlamay. Hali soat 6 bo'ldi, qaydan yuklaymiz? Ular soat 9 dan o'tib keladi. Endi mana bu yerda yuklash ham mumkin. Mana shu burchakda. Короче, poyezdda, vagonlarda keladi. Xo'sh. Yo, biz hozir naryoqda stayankasi bor, shaqqa borib damni olaveramiz. Bemalol uxlab, mendan oldingi mashinalarni yuklab buguncha hozir bemalol damlarimni olib turaman ungacha. Bu yerda har xil mebel, pebel bo'lib olganda, короче, katta zavod bo'lgan, juda katta zavod bo'lgan. Amerikanskiy traklar. Eski trak. Acho, dahshatda. Bir joylarda paddon chiqaradi, bir joylarda mana stiklovatar, balobatar. Ular nima deydi? Kanalizatsiyaga voy yo'llar juda rasvo ketgan. Lekin juda katta zavod bo'lgan, yopilib ketganda qaraysiz. Juda katta zavod bo'lgan. Bu joylarda sovun chiqaradi, shahar tomonlardan. Bizda sheriklar, og'alar hammasi uxlayapti. Mashinani qayerga qo'ysam ekan? Mashinani короче bunday mansiga qo'yishim kerak edi. Hammaga assalomu alaykum. Hammaga xayrli obed. Chunki obed bo'ldi. Ortib oldik. 50 kilolik qopdan 440 dona, hamma joy loy. Parkingda ahvoli, yomg'ir yoqqan. Kranliklardan havo ketadi. Darvozalar yopib olsak, azzaka. Yeyman ha. Baliq dedingiz-ku, baliq. Baliq nima bo'ldi? Baliq nima bo'ldi, baliq?
Yo, bismillah. O'zi bu yoqqa chiqishim kerak yo'q edi. Sizlarga ko'rsatib chiqyapman. O'rtaga bitta remont tortganmiz. Boshiga bitta remont tortganmiz. Men bu yoqdan chegarada yama ochtiryapti. Shuni hisobiga ochtirib qo'ydim birdan. 440 qop xudo xolasa 50 kilolikdan ortib oldik. Astagina endi yo'q bo'lsak kamerami bormi? ha, kamera. Ha? Video olyapman. Xo'p. Qaraymiz. Нормально вроде. Xudo xolasa kirdi. Salati ham bormi? Islom aka? Yo'q. Uni qanday yeymiz? Salat Necha pul bo'ldi? 2200. 2200. Yana tash ber. Assalomu alaykum. Birodar yaxshimisiz? Men kerakmi sizga? Tamam. Yarim bering, ko'p kerak emas. 200 so'm olib kelib beraymi? Hozir ber. Qarach, eshiklarni yopdik. Moshlarni oldik. Qarach, buni salat yo'g'gan. Nima qanday yeymiz endi? Bismillahni aytib yo'radi bo'lsa bo'ldi bu salat. Xudo xolasa bugun kunlardan seshanba kecha yukladik. Bu yerda orqa faralarga red ketyapti ekan. Bitta bloger aytdi. Aziz aka bloger aytdimi shuni? Men mana o'rayim, mana. Famil aka. Famil aka? Tamam, sağ ol, borib qo'ying. Assalomu alaykum. Orta garishda. So'kinmay qani. Padmozga chiqadi. Aziz aka. Sani oltari. Yana so'kinaman. Oltari bilan video uzibdi gaplashsang, sirraz yozib olar ekanda. Ertalab Qo'yib tashlayveradi o'ziga.